Mana nomerimni o'dalet qiling-da, boshqa menga umuman qaytib telefon qilmang. Alvido, baxtli bo'ling. Val xafa bo'lmasin deb aytmagandim. Sizni bo'yingiz pastligi, pakanaligingiz menga hech qachon yoqmagan. Ayniqsa ovqat yegandan keyin kekirishingiz va pishi asabimni buzardi. Bilasizmi, men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Baribir shuncha payt gaplashdik. Mayli, keling, yaxshisi do'st bo'lib qolaylik. Menga qaro, dovdir, agar meni ketingdan likkillab yuradi deb o'ylasang, loq ekansan, tushundingmi? Sendan bir deganda voz kechib yuboraman, tfu senga. Sensiz yuragimda, yuragimda darmon qoldi, sevgilim. Kun bo'yi menga na telefon qildingiz, na SMS yozdingiz. Menga bo'lmasayapsizki, baribir-da. Jon, xohlaysizmi, siz yoqtirgan kiyimlarimda rasmga tushib yuboraman sizga.